mezolamayız dostlar, sizlə bilənizə döyün dostlar. Bugünkü video yoxuş gəbsizlə, bugün video cüdəyəm qızıq boyu. Yəni dostlar, əlbəttə like bolsa sizlə və komentar olsa sizlə yox boldurasə digon bittəmə. Biz dostlar, Uzgamer kanalı gəm otub qoyulə, abizdən edoq, əlbəttə qoldıraman dostlar, əyər təyər bolsa ilə qanı başladı. Normal mi? Qozu qorunlar dəyəm, yəngi türü qoşulubdum yəni anaqasını, oxub görüldüm, paçın otunu. Yəngi türü qoşulubdum qozu qorunlar. Mahmut Toş. Da biz qilish kerak ekan chiqamiz. Salom, salom hamillarga. Qashqadaryoga ham salom. Doni tosh bo'lmi menga pichoq yasab oling bitta. Kichkina pichoqni. Ikkita pichoqdan yasaydi. Mana tashladim. Gede. Bo'l parametr. Oyoq sigida. Bo'l, bo'l, bo'l. Men onu kakosda ishlatib kelaymikin deya tugdim, bo'pti keyin boshqa narsa toparmiz. Ja och qolmayapmiz u. Oshqagan joyimiz ma deydi. Oshdi. Qatta ekin endi miya. Mana qaysi go'rsonda bo'lsa u. Chichiq. Oho, palka topdim. Dilingni palka. Ikkita palka, ha? Yo, ana semiz palka bor-ku. Ha, zo'r qani bittasi. Tapor yasaydi. U ilon bor ekan aytdi. Krison qushini qarang. Esizdami? Ha, o'g'on qarang, o'g'on, o'g'on. Ko'rasmi o'g'on? Anaqa yasaylik. Tosh topir, tosh topsa, anu katta topor yasardi, yaxshi topordan, Lianalar bilan. Yo, topordan ham anaqa kapyo yasaylik oldin. Krisala. Krisala bor ekan, endi ko'raman krisalani shuncha paytdan beri. Faqat ovozini eshitardim bular. Изготовит. Слабый копье. Болорад слабый копье ям. О, тош топтым азы. Анақа ясаймын. Салам, салам хамаге достар. Лайкларды басып ташаймыз. Чөтө графикада бир мани туп койган да бар. Циклажы мен жок экен, өчүрүш керек. Зидониге ям козу корунлар едирип көрүң дейм. Аха. Зидони жемеген козу корунумы бу? Энди көрмөйөптү бу козу корунлар. Hammasini yeb ko'rgan u. Hammasini sotib ko'rgan, hammasi. Bobur aka, bu mana qo'ziqorinda bo'lib, ana ko'ziga odam ko'rinadiganlar bor-ku. Ha. Emana mana shu anaqasi ko'rinar ekan, istoriyada ko'rinar ekan. Missiyasida. Ha, qarochi aborigenlar yurargandek ko'rinar ekan ko'yingizga, lekin yurmasa ham. Ovozlar eshitiladi har xil, qarochi. Bo'pti, qatga boramiz ekin, qatdan pul. Topor yasa yaxshiroq, yaxshi-ku. Yana bitta sizga ham yasa beraymi, topor yaxshi deyapti. Ha. Burani notisdi go'shi bor menda, doni. Ujimi? Ha. Mana Bobrik. Siroy. Sizga topor. Tashang. Endi qatga? Qani ana tashabsiz. Ha, bu mana qo'ziqorlar yaxshi-da, anaqali. Piyolachalik. Bilmayman uni, ammo men esimda yo'q. Esimda bor, ana nikel, nikel deyman. Neonu va yonadigani bor-ku, shular yaxshi edi. Neonu va yonadigan qo'zg'onlar bor-ku, doni. Qaysi grafikaga borishimiz kerak ekanda bu? Vobshe bilmayman men ham. Kitobchasi qayerda degan buni? Kitobchasida aytayaptiki, anaqaga bor. Kitobchasi pomish deyapti. Birinchisi. Qanaqa sochilardi? Qissani ezib turib, o'ng tarafda kitobchasi yozilgan. Nazizi pomish, qatta topamiz pomishni. Mana shuni aytaman-da. Men yuraverinchi, boshimiz oqqan tomonga borib deydi. Boshimiz oqqan tomonga nimalar? Pup, bre, krab ekan. Qo'lim kir bo'lib qoldi meni, doni. Mana suv, mana bitta suv bor, mana suv. Oqavasi. Mana bo'ldi, hozir yuvinib olay. Pomitsa. Ey, nima, FPS tushib ketyapti menda? Tushunmayapman. Qo'rqib ketdim, krabni ko'rib borib. Va qurbaqa zaharli qurbaqa. Qochi, Bobrik, qochi. Bu zaharli emas. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Sakrab o'tdingizmi? Dahshatli-ku.
Miya qayt ketgan ekan. Men miya bo'lsam qayt ketgan bo'lardim. Shuni o'yling, Doni. Do'stlar, qaysi tarafga borgan bo'lardi miya? Sizlar ham buni aytib oling, shundan mumkin. Like'larni bosib tashlaylik do'stlar, ha. Znoniyni olib kirish oson bo'lmadi, like'larni bosib tashlaylik. Qayerga borardi miya? Bobur aka nima deydi? Znoniyni boshini GTA'dan chiqarish juda qiyin bo'ldi. Olyapsiz ekan, bildim. Ha, Liana lovmi? Daraxt cho'p ko'p ham bo'ldi. Aç tozmi kerak bo'lib, shu yerda. Kerak bo'lsa yo'lda qolamiz. Aşağıda hazır bizge hiç nerede? Krap. Ha anu ana kabar eken. Sivinyama o ona bir tanesi yugurup yürüp tanım. Öldürerdi yu. Ve sizde olsun. Krap hem yürüp de. Abarigenle hem bor krisa buddu. İnci yine üyde ok etken bulardım. Kızı karlı oyun eken. Hala iyi de kız vardı dostum. İyi de kız vardı. İyi de kız vardı. Hazır körası da bak şey zor bop biter mi kızı karlı. Mekuvası babur eken. Bana enter yapmam. Boyum yetime geldi saykırayım. O, mana bitta anaqa bor ekan, zdaniya bor ekan, to'g'ridi. Zdaniya? Ha, bino. Ha, haligi joymi bu? Sekin o'tirib yuring, bobur aka, aborigenlar bor, to'shni. To'shni yo'q aborigenlar bu. Tashlab ketilgan joy bu yer. Demak, biz aborigen bo'lamiz u yerda. Ha. O, osmotrediriy. Племяны жоғарланыны. Чтобы уничтожить свои постройки, бейте ее оружие при этом. О, мана, о, кост, мана кост, да. Мана кост, мана. Карта топтым, Дони? Карта? А, карта бар екен. Мана аз ашылар екен карта. Аз топамыз. А, мына дотты. Изготовить и выпить, чтобы восстановить. Brivnolar bor ekan, gamak bor ekan. Uxlasak bo'lar ekan, listlar. M-dami karta. Ey, mana karta bor ekan, Doni. Nima deykan karta? Lambda 2, не знаю, что это. M-ni siz karta ochdingiz. Mamun, dilla, xo'p, bobur aka, mamun o'qingsiz. Mamun. O'qidim, u juda qanaqa ekanda. Ha, o'sharichi siz o'qing, nomadi. Kadalar egiluz ritual of ceremony племени Абаха необходимо галлюциногенный напиток. А бу бизге вообще керек ё нарса. Уклап орамиз, нима қиламиз? Йўқ, э, свежиймиз у вообще. Картани очинг-да, биз турган жойни топинг. Биз турган жой. Мана ман бу уй турибди-ю. Навес турибди ўшами? Аҳа. Мана градус бўйича қаранглар, ҳа, тоқ эмаслиги билиб бераман, градус деб турибди-ю. Биз нечидамиз? 46-26 дамиз, хўп. 46-25 tamiz biz. 46-25 da. 46 bo'lsa 26. O A2 ga borishimiz kerakmi-kin, Doni? Balkim. Nechida u? U O pastda qarang, A2 qizarib turibdi. 41-26 degan. 41-26 degan. Ha, 41-26 degan. Soatdan o'shini bilib boraveramizmi endi? Aha. Okey. Okey, G midi saat? F. F. Ana 46-26 turibmiz, to'g'rimi? To'g'ri ekan, Doni, 46-26 turibmiz ekan. Endi 41-26 ga borishimiz kerak. Demak, bunga qarab turib, bu yoqqa qarab yuramiz, severga qarab yuramiz-da, to'g'rimi? Yo'q, soutga qarab yuramiz. Qani hozir 45 bo'lsa to'g'ri ketayotgan bo'laman. Yo'q, 27 bo'lib ketdi, noto'g'ri ekan. Doni. Qayerga borishimiz kerak shunda bizga? Bu tarafgami-kin? Kartani olsang, anaqasi bor mana. Y tomonga qarab borishimiz kerak. Y bo'lsa biz ketdi mana 45 bo'ldi. SYga borishimiz kerak, bobur aka SYga. Siz yuravering men tarafga, men oldimga, Doni. Tepada kompas turgan ekan o'zi. Biz haqiqiy anaqamiz, shunaqa. God Mobile vahşilerçe oynayıp ben. God Mobile'da hemen vahşiçe oynaydı Dani. Aziz. Az yine oynasız, uruminiz bir 50 gögenden kim vahşiler bilen, belli oynayınızdan kim bilen. 41-26'ya varışımız gerek Dani. Ben o garge takka çıkıp alamız mı ya çıkmayımız mı? Bilmedim. O yerdan keldik mi o'zi tushunmadim. O'sha tomonda, o'sha tomonda mana mana shu tomondan keldi, lekin imini butdan kelmadi. O'sha bizni turgan uyimiz emasmi-kin u yer? 44 o'tdi, 44. Tochkami? Yo'q,
Ha, gelgen joyimiz emas mekin anu a. Bilmadim, suvdan ham o'tdi-ku. O'sha hayron qoldim. O'shda. Boyagi joy 25 edi, mana 25 topgan joy emas, mana turibdi anaqa metka bilan. Ha, 26 xuddi o'sha yerida. Balkim A2 o'sha chiqqan joyimizdir. Bo'lmasa qayerga borishimiz kerak? Boshimiz oqqan tomonga. A2 ga borib ko'raylikmi bo'lmasa Doni? Keyin bilamizda baribir. Y'ga qarab ketdi Doni. Bo'pti, A2 ga haydang-chi. Haydang. Ani g'ordan o'tmadi-ku. Ma nima? Yo'mma yo. Chiqa olmayapti. O G'or chap bor ekan mana tarafda. bitta, g'or bor ekan, g'or Ha, bor. o'shini aytyapman. Ketdik-chi o'sha yerga. Bu Chayon charcha bor bo'lib Bobur qoldi. aka, chayon bor bu yerda. Haligimi qora. Ha, o'zimizniki. Yuring siz. O'zimizniki. Qani ko'rmayapman. Bor-da, Bobur aka javob beramiz. Chiqib keladi, har doim diqqatdandir. Ovozlar. Ana Ana, ana ana ana, ana. ana ana, ana. O? Qo'g'irib yemişsin mabodo. Yo'q. Ha, bu yerda metal bor ekan. Qani, Kerak emas. o'g'li. Metal kerak emas. Uzzon, valaykum assalom. Asad, valaykum assalom. Tanish joylaru. Eski pabush podpischiklar sizni biladi tanish joylar. Obsidian oldim, obsidian. Obsidian ne? Nimaga chiqmayapti bu? Doni? Chiqmayapti menik. Mana shu yerda teksturka bor-u, bug bo'lib qolgan. Ketdi, orqadan chiqamiz. Yo'g'a. Voy. Chiqdingizmi? Yo'q. Chiqdingizmi orqadan? Ha. O'sha kelgan joyimizdan chiqib ketdi. Bo'ldi. Oyon tengi Hozir qarab bu yurish kerak deb o'tdi. bepoyon bepoyon junglida onaqani topish qiyin bo'ladi, joyimizni topish Doni, lekin bu deysiz. Boshimiz oqqa tomonga qarab ketyapmiz biz. 41-26 ga boshimiz oqsin Doni. 41-26 ketdi, 41-26. 28 bo'lib ketyapti-yu bu. Aylanib o'tamiz shekilli mana yerda. Yo'mayo. Yigirma to'qqiz bu orqaga ketyapmiz, не то ketyapmiz ekan Doni. Вообще непонятно. Так. Shu kompas ishlatishni o'rganib olish kerakda. Karta bilan. Bo'ldi, men pastga tushaychi, nima bo'lsa ham. Kelgan tomonimizda bu yo'la. To'g'ri, anu suv bor. Siz yaxshi orientirovka qilardingiz-ku anaqalarda. Bilmadim, cho'ta boshim aynalyapti qanaqadir. G'alati o'rganish qiyin bo'lyapti. O'yinga. Tinchmisiz, charchamaysiz? Rahmat, rahmat. Doniga ham salom. Doniga salom. Salom, salom, salom. Uzzonga salom. Tak. Konkret 45-29 damız. Kartalar yam, rosa kem bilin anakası. Bu ağrı bora kem yam koştum. Yürü ağrı inçi böptü Dani. Keç bu attı hocam. Sardar Bey, aleyküm assalam. Rahmet kette, yakşı işler. Hamas yakşı. Dani, anakı yatak kolamız. 6 sekundda yasap koyamız yatak. Yatak kona. Mene kegen cahayımız mı şu yer? Su boyama. Kelgan xuddi o'zi. Mana yotibdi kakosingiz. 45-31 damiz. Demak bosh joy ekanmiz. Bu A2 ma bosh joy ekan demak. O'shda. Bosh o'rganamadik. Demak o'sha yerga borishimiz kerak, to'g'rimi? Mhm. Mana u joyda bitta cho'milib olmaylikmi? O, qani. Yo, mayo. Вообще dahshatli. Uy. Ha, yo yo. Oddiy baliqlar ekan. Yomg'ir yog'yapti, Doni.
Kechkiri yapti, yomg'ir yog'yapti, hozir fakel yo'q, fakel yo'q, olmaymiz. Yo uxlashimiz kerak yoki ketishimiz. Uxlash kerak, uxlash kerak, uxlash kerak. Endi joy shotu. Faqat endi 4:30 bo'libdi-ku. Ya. Muhammad alaykum assalom. Nega ko'rinmay ketdingiz yo men YouTube kirmay qo'ydim? Endi bilmayman endi siz yo YouTube ga kirmay qo'yganingizni. Men ham ko'rinmay ketdim, siz ham YouTube ga kirmay qo'ydingiz. Shu yerga yasaylikmi Doniyana uni, ana uni. Hozir chegami? Izgatovit. Nima kerak edi unga? Botta tezroq tugirkan anaqada. Narsalar ulon tezroq ketadi. Ha, Doni nima kerak edi? Ungami? Qani hozir kitobcha ko'raylik. Jurnaldan yasi ko'ramiz. A, mana qarang, осмотреть деревню племени qipiz, найти помощь. Izgatovit i vipit nima deyapti? Bu narsani askumi nima bu? Что бы восстановить память? Ha, bu narsa ichsek pamet tiklanar ekan, Doni. Mana lambda 2 degan tochkani ko'rishimiz kerak ekan. Ha, L2. L2. Boyagi joyda-da qanaqadir anaqa turdi, xum turdi-da, tegini yoqish kerak deyotdi. O'shini qilsak, anaqani tiklaymiz ekan. Xotirasi tiklanar ekan, Doni. Hop, borib anaqa qilamiz. O'sha yerda uxlagani ham joy bor edi anaqalar. Gamaklar bor edi. Mashdan to'g'ri ketaveramiz. Xullas. Bo'ldi, siz oldiga o'tib oling. Doni yaxshi biladi takalar, Doni shaharni bolasi. Alep. Böyle nimalarni g'asaratib yeb yuribdi Doni, ko'ryapsiz. Qornim ochdi. Ishlatib ana ovqatdan bermaysiz. Mashdan to'g'ri ketaveramiz. WNA'ga qarab. Telegramni o'chirib tashlasam, so'ng tig'ir-tig'ir kelib qo'rqib ketdim, bo'ldi. Tak. Nima bo'lyapti, Doni? Nima turibsiz? Kartaga qarayapsiz? Ya, Telegramni yopib qo'ydim. Tig'ir-tig'ir qilib o'tdi. 25 41 45. Ha, mana bitta o'zi, mana qurbaqangiz yotibdi mana, Bobur aka. Ha, bo'ldi, esladim. Buncha qo'rqqan qurbaqa. Qurbaqam ko'karib ketibdi-ku, Doni. Ha. Sini bo'lib qoldi. Aka, o'zingiz sog' bo'lsangiz bo'ldi, dedim ancha. Bo'ldim, xuddan sog'mas, Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Vaqt ozgina bo'lmay qolgandi. Keyin vaqt bo'lsa kelsam, uje kech kirib ketdi. Kayfiyat unaqa stream qiladigan emas. Nima deydi? Voy, Doni men anaqa bo'ldi, ishkal bo'ldi, yiqildim. Lupani rasmi chiqib qoldi, chort. Mendan ham lupani rasmi chiqib qolgan, ancha bir nima ilinib olgan u. O'shini ayting. Voy, turak suv ichardi. Naq oyog'i shilingan bo'ladi. Voy, imon qaranglar. Oyog'im shilib olibman. Voy, meni ham oyog'im anaqa bo'ldi. Assalomu alaykum. Shilib olmoq oyog'im. Qatta shilib oldim men. Hozir sakradingiz-ku haligi joydan. Ikkalamizni kishilindi-da o'shanda. Bo'ldi, ana joyga boraylik. Ana keldik plemiyani joyiga. Ha, yana paydo bo'lib qoldi. Hamta farm qilsa bo'lar ekan, Bobur aka. Taxta farm qilsa bo'lar ekan. Nima bu? Ha, anaqalarni aytyapsizmi? Mana voy, bu shuncha nima bu? Просто короткий палкалар бўлади, Дони. Ё бир нима илса бўлади бу ерга, Дони. Мен хулиман. Ҳо, келаманман. Битта гамак битта экан. Тизим бобрак экинсин. Гамак керак экан, у келин 10 тата гамак олиб юборинг мен ердан. Нима эсос? Дони, икамиз анақа қилмасак вақт ўтмайди-ю, ухламасак. У сизга нима керак ўзи? Мана ҳам битта тахталар бор. Палмани листяс керак, шундан 10 та олинг, анақа ясаймиз. Yotishga joy yasaymiz mana yerga. Qani u? Voy. Nima bo'ldi meniki so'ngi ketib qoldi jinni. Voy, sovqotib o'rgan uyg'ondi, sekund uxlab qolsam ham. Voy, topo. Seni ezib qo'yibdi. Nima qo'yib bo'lmayapti mana bu yerga qo'yamiz. Yong'ir urarmaydimi? Siz yotasiz-ku baribir. Iye.
Ben uzun bir oyun var ya tabii. Bu oldu benim de okula diye yaptı. Daha niye yatıp duramam. Bitti hopkesiz bu oldu. Kim bilen siz? Daha niye bilen ben? Rahmetullah Mamadiyev. Salam salam. Rahmet babarken. Şamalıyım ben babarken eken siz de. Okulayın. Yo ma yo ha. Okuladın mı? Ha bu oldu. Temperatura var babarken rahmet sizge. Öldün mü? Bir tabi bile. Tırıl dizim açıdan yana. Ha tırılar ki. Narsalariz bulunup gitti. Ha narsalarım çıkıp koyan duru. Ha geri tekdi. Poğunu hemen sohbet. Kozu korulan yok hapsi bu. Ha yep görmek için ben kozu korulan. Vay parazit yok kaladı ya. Kozu korunum var ya. Ama ben de bildim. Temperaturan halkaladı yani yok. Mana bobrakka mana uni yoqish kerak mana ritualni chasha. Mali agon kerak ekan bunga. Mali agon yasolaymiz u. Nima kerak edi o'ziga? O yong'ir ketsin-da. Soyiga o'ting bobrak. Chasha qani? Qatta turibdi chasha. Turibdi u mana u mana u. O. A, bo'ldi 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 bo'ldi. Greenhill meza. Kakos yo'mi? Kakos. Qozog'istonga ham salom. Tak, izgatoyut. Doni, menda povestka bor, oyog'ingiz shilinib qolsa esdi-chu. Tayyorlab qo'yib. Kokos savol. Salom, salom hammaga do'stlar. Suv qo'yali kokosdan. Tak. Bananlarni yeb-yeb tashlaymiz. Hammasi joyida menda. Doni, o, bidon yasadingizmi? 2 ga bo'lsin. Ha, endi, endi. Ichib olish. Maloya go'n kerak ekan, qarochi. Tak, bunga kiramizda. O'tni qatdan yasardik mana o't. Ha, hech narsa yo'q. Ha, debil yana anaqa chiqib qoldi menda. Lupa. Qarangchi. Vanda shamollaganman. Ha, mana olib tashadim. Piyafka ekan? Ha, ha, ha. Manda piyafka bo'lsa bizga. Doni dollardan aytaman. Doni bu yerda uyida yurganda yuribdi. Polisda bor ekansiz ham, olib tashadim doning. O, pay anaqa kerakman, oyog'im yeringlar. Mana, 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 mana tashayman, to'xtang. Mana. Boyling. Bog'ladingizmi? Yo'q, endi. O, lupan anaqa qochdi bilan. Oyog'im qaradi. Tak, tak. O't. Ne ishlatib o'yapti o'tga, oyoqqa. Каменная ловушка. Изготовить тот ты был. Тайор можем? А, тайор. Лекарственный я накады, дю. А, бауэр ака. А. Яхшо адамы дейс, манам яхшо адамы дам. Э, манам алый агон хоп койдым, дауни. Палкалар апкени. Анун тайы койдым. Манам, кетчим дауны, ярдан, яхшили хып кети. Топорум каны мені? Şu yerden çıkamız ölsek doğru. Vahuma. Keçişten oldu. Narsalan yep ki. Yep yep gitti. Yakşı mı yok mu? İsim zor. Raporlardı. Ben git taşlap gitti. Durak. Yakşı adamı diz babura ki. Ne canım tükeme yaptı. Kopayıp gitti. Tabii. Ha böyle. Öldü Danyo. Karayla Dani'ni atı şimdi. Tak. Çarşa kası gördüydü. Hello deyip çıkışız karayın Dani yani. Hello. It's me. Ha indi. Dani'ye ne kadar gerek indi. Требуется уголек. Используйте инструменты для создания уголек. Anı yok. İki de tahta ne kadar işte. Yoksa böyle diyor. Revno gerek mi? Ne kadar uzun tahta gerek. Bizde var. Hamas var bizde. Babarak'a ana kadar çok gittiyiz mi diyeyim anda. Kichkina reyka kerak Doni. Hech narsangiz chop kanmi menda o'zimda yo'q. Doni dilinni palka emas, kichkina palka bormi? Toporlarni tashib ketish kerak ekan kechdan oldin. Yo'q bo'lar ekan. Ha, toporlar yo'qoldi, meniki ham yo'qolib qoldi. Qo'shinga aytdim-da sizga toporlar tashing deb. Ha. Nima yasash kerak? Kichkina palka kerak. Kichkina palka. Manda bor, korotkiy palka mı?
Birinci menge. Yo, ana kanı tosma. Dilini palkan. Yo, karotki palka. Taşengçi. Bu mas. Mana. Bol toxtengçi. Fire yasap görelikçi. Voy. Yağmur yağmadı barbar gel. Bırar mı gel? Mana ruchnaya drill yasadım. Endi qurganni anaqa toping, Doni? U yonaveradi. Qurgan bark toping. Doni. Xo's. Tosh olib oling. Tosh olib yasaymiz. Qurgan bark, qurgan bark. Tosh olib yasash kerak endi. Qurgan bark yoki qushlarni anaqasi kerak. Uyi. Zidoni uxlayaptimi? Mini pap, valaykum assalom, rahmat katta. Dabit qolmas. U dabit kerak emas, bizga xashay kerak. O'shanga anaqa topor yasashim kerak-da. U anaqa haligi chopdi-ku anaqani daraxtini. Shundan chiqadi. Palman daraxtini uni buni chopdi-ku shundan chiqadi. Tak. Tayyor qurgani yo'qmi? Yo, may hozir 40 soat shuni istasaga endi Doni o'lib ketadiganga o'xshab turibman men. Men bitta uxlab olayda. Men. Spalka topkunizcha. Ha, bo'ldi, qurug'ini topdim. Qurug'i bor ekan, bor ekan qurug'i. Bo'ldi, bering. Arozakiz bilan. Makkalab qo'ydi, tik turibman bu. Ha, u charchab qolyapti. Energiya olish kerak Doni hozir. Ozgina uxlab olay, men turyapman mana. Turaman, hozir turaman. Hozir mana, hozir. Ertaraf ham. Ertaraf ham. Energiya to'lsin, hozir, hozir, hozir. 5 minut, 5 minut. Turdim mana. Qurug'ini bering Doni. Men tayyorlayman. Olib keling bo'pti. Hozir avvaliy hammasini. Qozonga olib keling. UFC o'ynang. UFC yo'q. PlayStation yo'q akala. PlayStation sotib oldim. Assalomu alaykum Bobur aka, bu qanaqa o'yin bo'ldi? Raftni boshqachasimi? Bu raft emas, bu jig'irt o'rmonda yashash. Bu ham anaqa vijvaniy o'yin. Faqat o'rmonda. Ilyos, esingizda bo'lsa Doni bilan o'ynardik-ku oldin. Green Hell, o'shani sujetmisi. Kelasizmi? Olib kelasizmi? Yo'qmi? Bilaman, men Bobur aka boringman. Qurug'ini urib olish shekilliga o'zi. Ha, shit. Tashing. Qatta ekan somon yo'limda. Mana. O'tni rasmi bor o'shunda. Mana. Bo'ldi, qaringlar, akalar, men o't yoqaman qarab turibman. Sen mazza qilamiz buni, ichsa. Ispolizovat. Suxoy list. Esimda ekan, Doni qanday yoqishlar. Xullas, o'rmonda qolib ketsak, tirik qolasiz Doni, qo'rqmang. Ana. Bir nima kerak ekan u endi Kuski Banisteropolis bilan Porispsis bilan psixotropiya degan narsa kerak ekan u. Kuski Kuski Banisteropolis hozir haqida Google'da. Ayahuasca. Ayahuasca'ni ich deyatdim haligi joyda Doni. Kuski zadaniyada. Kuski izgotovit repeat Ayahuasca. Banisteropolis. Xullas Banisteropolis bilan anaqa kerak ekan Doni. İçki içişim kere diye yaptı da onu içkili kere. Uski banistropis anu iken babur eke. Daraktı, kota darakladı uzun da pa, anaka, liyana yoksa buptura diyor. Çok. Ha. O şey iken kuski banistropis. Ben bildim ucun maliyen onu. İkincisini ben, ikincisinin namını. İkincisinin namı psiha... Psihotria. Psihotria. Çotria. Ha, psihotria. Ha, adam bildiz onu. Google? Yok, sizlerge bunu oyun oynayın diye başını o'rgatmang. Anugul, Bobrake, kızıl, kızıl anakası var o. Mene, yanımızda turup değil mi aşın? Kızıl donatçaları var, nametek yok şeydi.
Mana chapga qarang-ku. Mana manimi? Ha, mana shu. Mana shu psixotropiya mana shu. Choping. Ana uni ham shu atrofda bor, chunki uzoqda emas-da, uzoqda bo'lsa. U mana qa bobur ekan, katta daraxtda bo'ladi. Katta daraxtlar bor-ku, anaqasi keng. Shu atrofda bor, o'nadi katta daraxt, nari yoqda turibdi-ku doni. Nega unaqa desiz? Hozir buni tezda bajarib, pamyatimizni tikkalab ketishimiz kerak-da, mana go'sham aynib qopti. Qana katta daraxt? Tropparizda turibdi. Yo, unaqa emas, Bobur aka, bunda katta bo'ladigan daraxt bor, bunda anaqasi ildizi katta, mana mana bunaqa, mana keling, ko'rsataman. Xullas. 46-26. Topdim, topdim, Doni, topdim. Doni, chasha kerak edi-da, shu suvdan ichishimiz kerak edi. Ikkita, ikkita turibdi, Bobur aka, ikkita turibdi anaqada. Qo'yib qo'yganmisiz? Ha, yerda turibdi ikkita. Bazada bormi? Ha, ikkita yerda turibdi uje. Suv ham bor. Kelmaydi, o'ladi hozir meniki. Qochupit deyapti. Mana u suvdan ichsam bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, turibdi-yu, Bobur aka, nima qilasiz? Qani, qatga qo'ydingiz? Ovana, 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 mashdan turibdi. Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. O, eski bola, repeat. Repeat. Uni solish kerakmi uni ichiga narsalarni? Ya'ni u daraxtni tushunmadim. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, ha, tribute of Sigra ketyapti. Ha, qani, soldingizmi? Yana bosing. Vo? Xotirani esladik menimcha. Vo, vo, vo. Sujetkasi mana shunaqa bo'lar ekanda, xotirani eslashimiz kerak ekan bitta napitkani ichib. Ana. Orqada biroq yuribdi-yu yosh bola. Hey, bu yerda nima qilyapsan? Siz qanisiz? Ha, siz bola oldidanmi suja? To'xta, darmay. Bunga qarayapman u bolaga. Orqasidan yurib ketyapman. Kichkina anaqa. Men ham orqasidan yurib ketyapman. To'xta, to'xta. Maymunchani orqasidan yurib ketyapman. Uy, ko'z oldim qaratdiray u ketdi. Doni va qurug'i kuchligini chekiliga. Mana Photoshopda rangini o'ynaydi-yu. Ha, xuddi shunaqa bo'lyapti. Voy ko'zlarim. Sal to'g'riroq yursak g'or bor ekan-u, Bobur aka, bilmaymiz. Qayerda ko'r bo'lyapti. Voy ko'zlarim. Bu yerga olib kirib qo'yardi ekan bu. Hey, kid. Salom, salom. Voy, qattamiz endi. Nima bu? Endi oq oq ekran. Ey, hozir ko'rasiz, hozir ko'rasiz. Qadasan sen? Yu avatarmi? Pandoraga kelib qolding. Avatar deydilar. Real avatar yo'q shunday. Ha, pandora. Odamlarni birlashtiramiz, Bobur aka, hozir. Men u yerga yetganim yo'q, hozir to'xtang. Men endi avatarga kirdim, pandoraga kelyapman. Ko'kka, mana o'shdaman. Sizni ko'rmayapman. Donida o'zini hayoti berdi, meni hayotim o'ziniki bo'lyapti. Kid. Hello. Udirjivayte te, chtoby otvetit degan yozuv chiqdi xolos. Malish. Ha, qorong'i bo'lib qoldi menda, malish deyapti Doni. Sizda ham? Ha, mana qorong'i. Ma, Miya bilan gaplashdim, sizchi? Ha. Как вы сюда? Если сам хайм қандай бер келіп қалғанымызды деді. Мия таты. Мия бу сенсен? Азбек, алейкум ассалом. Мана қатадым. Мия сен қатасан. Мен ham şunu айттым. Хуллас ми чёрная дыра қанақадыр, көк фон. А, болды. Ярығлыққа қарап жүрерсің екен, Дони. А, мен уже тұрмаймын. Aborigenlar naqa bo'ldi. Birinchi kontakt lojni, ha, men aborigenlar pritselga olishyapti. Mana akalar aborigenlar. Ha, meni chaqirding, palatkadan yugurib chiqdim. When the American colonization began. O, qaranglar. Diyorbek, alaykum assalom, rahmat, yaxshimisizlar? Chief Greeny went on and on about whole Nima qilish kerak ekan? Ho, aytib beryapti. Ha, kartani oldim men qanaqadir doni. Ikkita karta. Shu o'tkichi bor deysizmi? Mana bu aborigenlar uchun turib beryapti nima? Cho'kcho. Ha, zapisnaya knishka. Ha, o'sha yerda просто дерев.
Yana mı var ekan bu? These children, I've seen them before. I miss them, you know? I wish I could see them again. Lotka'da turup gördünüz mü? Lotka'dan ot ketti mi? Kat köt, kat köterken bu yerden Lotka'dan. Aldıge barıp yine basas. Yani aldıge barıp. Haa, böyle. They trusted us. Mia, men. Embraced us as their own. Yana Pandora. Dios mío. ¿Qué hemos hecho? Ha, Mia tushuntiryapti ekan ularga. Biz anaqadan keldik deb. Ratsiyaladi o'sha olib. Jake. Mia, wait, I'm here. Donin ikkinchisi, Deti. Men oldin ularni ko'rgandekman. Kallarni. Ah, siz ajratib qo'yamiz. I found a few burned items that couldn't belong. Qani bu atrofdanmi? Yo, narigi tarafdanmi, Doni? Mashdan to'g'ri ketamiz. Certain we haven't been here before. Anig'mi? Bilmadim. Zor. Qo'ying, ana unga borsak yaxshi bo'lardi undan ko'ra. Qaysi u siz yotganingiz? O'zi kartada L2 turibdi-yu. L2. Yeah, okay. 26 41 ga, Doni. 26 41 ga ist tarafga yuramiz faqat istga. 26 41. Ist moshada ekan-da, bu yoqda ekan, yuring-chi. 44. Aha, 41 qilib olaylik, keyin 26 qilamiz bu yog'ini. Bunisini 41 qilib olaylik bo'pti. Oyoqdagiga ehtiyot bo'lib. Ehtiyot bo'lib deb o'zim ishga olib qolmasam bo'ldi. 43. Doni hech narsa yo'q-a? Anaqa urushadigan hech narsamiz yo'q-a? Hmm. 42. 42, 41 ga kelib qoldik mana. Tepada ekanda bu, demak, donimo bu yoqdan o'tamiz shekilli. Aynalib o'tamizmi? Mana buning ichidanmi? Uy, Scorpion bor ekan. Karta novoy emasda. Karta novoy emasda. Qani qattochi, o'shani qarab ko'ramiz. Ekan, doni ko'rdingizmi? Ha. Mana, ochdi qanaqdir, suv bo'yi mana masjid. Masjid tepasida ekan. Ha, bobriga to'g'ri mashina tepasidan. Qarang, kartani oching. Ochdim. Qarang, yangi joy paydo bo'ldi. Lampadan tegdi. Suv oqayotgan pastda-yu, Doni, to'xtang. Yo, mana qarang, mana bu suv oqyapti-da. Ha, pastga. Mana mashina oldida turibmiz. Ha. Ha. Lampada mashina orqasida. Mashina qo'yan tosh orqasida. Pastda. Xo'p, mashina orqasida-da. Mana bu yoqqa yuring-da, men sizga olib boraman, yuring. Qarab turing. Ehtiyot bo'lib tushing men yerdan faqat. Hozir men sizni olib boraman, o'zingiz shokda bo'lasiz. Taq. 41-26 da qarab turing Doni. 42. Mashinadan tepaga chiqish kerak. Mana ham shunaqa dedim, tepaga chiqish kerak dedim. Krichokimiz bormi? Bor, o'zida bo'ladi u zavod. Yo'q, krichok bo'lmaydi u yerda. Ha, nujin krik ekan. Ha, kerak ekan. Mia. Oldin bo'lardi-yu zavodsku. Mana gaplashing, tana bosib, yangi ochildi. I mean, скоро буду первой точкой, которую ты говорила. Ты вызвала меня среди ночи, что слышишь? Я пил, а я саку дай ты легче. I could use some climbing gear. Is there nothing you can use? I'm not having much luck. I'll let you know if I find anything. Mia, before you called, I drank ayahuasca. Kuruchok mana qarang, mana mashinada kuruchok mana rasm paydo bo'ldi. You remember our first days here. Rituallarda qatnashding deyapti. What? Jake, don't ever do that again. It's dangerous.
Not only the other influence is true. But did you get to the village by boat? Yeah. Mia? What the fuck, Mia? Take part in the ritual. That doesn't change anything. I'm afraid of what you might see. Donnie, o shitga aylanib o'tamiz shekilli da. Lamdaga prosta taqib qo'ymaydi-da endi syujetkasida. Kürük rahim chiqib qoldi o'sha yerda. Biz o'sha yerda turibmiz hozir, tup o'ylik. Ha, ha, mana shu turibmiz. Mashinaning orqasida lamba. Lekin qarang, Doni kartani qarang. Kartani toshlar turibdi, boshqa yo'l yo'q degani u degani. Atrofimizda toshlar turibdi, ko'ryapsiz. Boshqa yo'l yo'q, butun. Sekin orqaga ketursak ham bo'lar ekan. Uchoq topish kerak. Chunki ikkala atrofimiz tosh, u yoqqa o'tish uchun boshqa yo'l yo'q. Demek kürük topishimiz kerak yoki yasashimiz kerak kürükchop. Doni. Kurt işse mi? Kurt var sizde yani o. Göçsünüz. Yok yok. Rahmat rahmat rahmat. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Saw a strange rock covered with tribal paintings. You think you could translate them for me? Salam salam. Twitch bo'ladi. Twitch lekin. Twitch chato yeri 14 kundan keyin videoyingizni o'chirib tashlaydi-da shuni chato. Pul to'lashim kerak men videoyimni o'chirib tashlashmaslik uchun. Pul to'lashim kerak. Doni anaqaga kirib ko'ringchi. Zapisnoy knijkada kryuk yasasa bo'lami? Shoti yasasak bo'lar ekan u yerga, lesnitsa. Lesnitsa? Yo, yasamaydi ekan. Oh, yes. Lekin yasay olamiz ekan, esli shtoga. Yasorsin ham bo'ladi lekin. Oh, dash T. Mana 46-26 etmiş. İçtik cümbülü de yürüp biz de yaptı. Şak 2 sabrayt. Ingredient tipa положить их внутрь. Kapi he anolar da eti yaptı. Şak 3 sabrayt ingredient tipa положить внутрь. Psikotrop ilisi logi. Şak 4 довести до кипения. Выпить. Asmatret duatı krükkü topken duatı. Asmatret. Ana. Gördünüz mü? Точка лямбда 2. Что бы назначило это по холме? 42-25 шойда anaqa mana nujna alpinskiy snerezheniye. A mana alpinistlar snerezheniyasi kerak. Kryuk bor junglini qaraymiz. Doni mosher. A teperi bu yer sizda qolsa 42-25 da ekan. Про то как найти. Ketti paski men. Kryuk 15-40 da ekan. Rostana? Menga hozir anaqa aytdi. Mantiq quloqimga. Google'dagilar aytdimi? Yo yo, quloqimga ham bitta qushchalar aytib ketdi. Şala Google kirib aytdi tez. Yo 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 yo. Karamaki va alaykum assalom. Xedoniga salom deyvoring. Xedoniga salom alaykum. 015-016-040. Yaxshimisiz? Если получится у вас идти напрямик, идите напрямик туда. Twitch tam zor suvatlı. YouTube'da hozir akalar 20 000 bitrate stream bo'lyapti. Sifat yomonmi? Rosta kam ko'rsatyapti-yu 2K'da. 015-40 da. Tak. Hozir 015 qatta mo qatib pas 015 bo'lish kerakmi? Ha, o. Zoda bo'lar ekan, silishkim zoda. Ti sumasa shu. 15 ni 40 bilyapsizmi, teppa de ekan u. O'sha yerda Bobur aka o'sha yerda ekan. Yuring ketdik. O'tga. Qanday boramiz ekan o'tga? Bilmayman. Hozir qarang, 015 40 ga borishimiz uchun biz orqaga qaytishimiz kerak ekan, to'g'rimi? Ha. Anu teshikka kiramizmi ekan, Doni qarang haligi joyga. Qorgan. Ha, 46 degiga, 46-23 ga. 46. Bu yuning 46-23 topib boraylik-chi. Bab o'shnaqasi o'tib ketamiz pa qo'qdim. Yo, yo'q, bormaymiz. Hozir mamnun qilamiz. Boshqa anaqa bordursiz, noto'g'ri Google'dan o'qib olgansiz, atrofni qara deyapti. U darajada uzoqda bo'lmaydi, syujetkasida. Shunaqa deganmi, xatomi? Yana boshqaroq istaymchi, boshqa qushlardan so'rayinchi. Az boshqichlar yapadi. Chunki u darajada uzoq bo'lmaydi, Doni, hozir o'lib ketamiz. A ya huyasku или как он там называется? Я я я я больше не понимаю. Жгучее, непреодолимое желание. Мне ещё мы король яса более. Вы ещё можете не понимать, зачем вам, но оно у вас появится. Поэтому сверяемся с картой и идём тем камням, где мы этот самый напиток и бухали прошлой ночью. Идём вот через небольшой 015-40 бобрыги башчаю. Qatdasiz? Voy.
Вообще ахмолыгы паста тұрыппа. Ана манчихан қасы шықты ебі де. Ана, яғдан ел келді де. Паске түшмейсім, бұйықы кемейсім. Яғни тошла бару, карта деңгі тош болды, ошетке барышымыз керек екен де, құрласы. Ану, қасы тошке? Деңгі тош пайда болды, карта. А, ошынге ме? А, ошетке барып, ошеттен кейін координат алып кетер екенбіз. Болды. 46 23 ekan doni u yer. 46 23 bo'lsa biz turgan joydan 42 26 turibmiz. Biz demak вообще, блядь, bu Rosacam kompus ishlatgandek bo'lyapman men, omanchi. 46 shunda biz 23 47 23 borishimiz kerak ekan. 46 23 ding. Farqi yo'q, 46 47 bitta. 23 borishimiz uchun Westga yurishimiz kerak. West emas, NV ga yurishimiz kerak ekan. NV. Ha, mana mashina bor. Kitdan mashina ketishimiz kerak ekan. Suvga tushib ketamiz u bunda, doni. Bunaqasi o'tib ketamiz ekan, yuring. Nima ro meni chiqargan? Voy, yo'lbars. Qoch bolalar. Mo'n qaranglar yo'lbars. Bobur aka, o'z men anaq qilaman, Bobur aka, tosh otaman, qoching Bobur aka. Oting tosh. Qoch. Qochin, Bobur aka. Voy, o'ldirib qo'ydi. Qoch. Qoch. Fuck off me. U uydan chiqdi. Bobur aka, Bobur aka, Bobur aka, qutqaring, qutqaring. Bo'ldi, o'lib kela oling, men bazadaman, doni. Mazasini qochirib qo'ydim Bobur aka. Vashi easy Bobur aka. Men o'sha yarmini urib o'ldirib qo'yuvdim-da. Lekin o'ladigan bo'lib turman baribir ya. Men uni o'ldirib qo'yuvdim-da, doni. Mazam qochadi Bobur aka. Hop, boraman uyga. Bo'ldi, men ungacha endi N ga yuraman, короче. N ga yursam 46. Hop, turgan koordinatingiz necha? Kutib turing, hop, boraman. Mana uydan chiqasiz, o'lsangiz o'sha. Ya o'lmadim deyman. O o'lib ketasiz bu yerga kelguncha. Uydaman da, baza bor-u. Yo, koordinatingiz to'g'ri. 46 26 daman. 46 26 bo'ldi. Hozir sekund oldida bo'lar ekanman. Menga 46 23 kerak. 23 bo'lsa. Narsalaringiz yo'q? To'xtang. Yo'q, narsalarim yo'q. Bir narsa shirqlayapti, chort. F 46 26 turibman. Yo'mayo, mana moyer. 46 bu. O, mana qanaqadir joy topdim. 23 ga o'tish uchun 46 ni o'zidan N ga qarab yurishim kerak. N bizda bu tarafga beryapti N. Hozir N ga yursam orqaga qaytib ketyapti bu. 47 ga ketib qoldim. Bobur aka qanaqadir joyga kelib, anu joyga kelib qoldim o'ma. Qoyaga kelib qoldim o'. Boshlaydim hammasi. Yo yo yo, qayting orqaga siz. O'ling doni. 45. Qandir joy topib oldim. Qanaqa o'tadigan qoya toshli. Biz 47 ga nechaga borishimiz kerak edi? Salom, salom, salom hammaga do'stlar. Bobur aka nechaga borishimiz kerak? 47 gami? 46 23 ga borishimiz kerak. O'sha yerda ko'rishaveramiz. Nima anu mardochka degan narsa ushalib olibdi, ha, men pavuk ushayapti men yerda, u shiqirayapti ekan. Ha, mana keldingiz doni, mana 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 mana. Ha, chotda ekan mana. Yuring bu yoqqa. Ham ulama. Yo'qqa borishim. 23 ga borishimiz kerak. Yuring, yuring. Bili, tigir o'ldimi? Tigir o'lmadi, lekin mazam qochirdi men. Go'shini olib kelmabsiz-da, o'ldirib. O'lmadi sa? Kapio yo'q edi ekanda, men kapio bo'lganda o'ldirib yuborardim, kapio yo'q edi. Ayrim sabablarga ko'ra kapio yo'q edi. Mashinadan chapga emasmi? Yo'q. Chunki chapda anaqa o'tadigan teshik bor ekanda, Bobur aka qarang. Ha, o'tib olamiz. Ha, Bobur aka chapga chapga ana mashinaga. Hozir men banan yig'ib olay. O'shda ekanmi? Ha, o'laman. Bobur aka, to'xting, to'xting. Narsalarimni tashlayman. To'xting, to'xting. Tashlang, tashlang. Narsangiz bormi sizni? Malatoglar tashing tezda. O'zingiz bilan shuncha narsa olib yuribsizmi, doni?
Başlanışı bu hala. 50 kilo doldurup hapsi tukarmayız da onu. Öt, anakalar taşımayı koyarın. Yediğin nesiller taşıyın. Baksana anakalarını taşıyamam bu. Liyana, miyana, ukul, mugul, bala, battar. Oy, bileyim, Doni de karayla, Doni. PUBG oynayıp ben de böyle yaptı Doni. Hemen o dağıt. Ultas koyuyorum ben, lütfen. Bol. Hemen sizi gepard ayıplar. Yok, oynayın. Tarmin etki olsa payda yok. Doni, küyereken. Bana kirdim o şerge. Tığını ezip durup. Я обнаружил камень пламени. Камень. Охерги мэтта качан хулаган энди япчи. Ишанма япчи. Kitteydi bu cevap. Mokareyle kolum, kolum da ne kadar şekili. Ayağım silingen ya. Kolum işgal. Oh, bir efkala. Bu cevap da hani 46-20 metre geldim ya. Uy. Bu nasıl şırhla yaptı? Çort. Kanika, okuyulukçu zaten yani. Buluş, top değil yani ona. Asmatret Jungle'i Nighty Creek diye yaptı. Bu oldu, Nighty Pomush, Asmatret Jungle. Nighty Pomush da Asmatret Jungle'i Nighty Creek eken karoçu da hani. Ne oldu, Asmatret? Gide Nighty Creek sücretki Green Hell. Ta, maçta babara ki yakın eken. Kardinatı cevap okumak da şu an biz. Canı uzağmaz eken o zaman. Maçtan tepeye çıkamaz. Khan, kat ki. Ha, tamam, tamam. Ol, ol, siz başlık başkanı. Hücük, 5 komps kartaya karab. Tofama da var. Yo, no. Toş, toş da biz koyayım, anak kodaman ki. Narsiyası olalım onu. Kornum kanak ameyni. Yakışken hazır ki. Okey, yasa var içe. 15 ke barışımız gereğmedi. Ne çıge barış gerek? Ne olur 15 ke? Maş. Oy. As. Tıkpatken joyumdan bana kovup git. Atmayın beri vardı. Whip it. Maza kalıp kakos içtim. Siyest. Bana yedim. Energetikler. Da bit filamız. Ha, buttan çıkan eke. Su boyu gel. Su, su bağ mı? Babur eke su. Doni, Doni akaga Qazandan salom deb aytib qo'ying. Ha, Fayzulloh. Keling, bobarga hammatga ketdik. Qani siz? Mana, suvdan o'tamiz. Mustaqil o'tamizmi, ketdik. Salom, salom, salom hammaga do'stlar. Tak. Ha, pashara bo'lmi? O'lgan aniq bo'lmi, demadi. Nima yeb yotibsiz, Doni? Kokos. Nega qada o'chgan yo kokos? Asir g'usur qilib. Xullas masjiddan ketaverar ekanmiz, suv suvdan o'tgandan keyin o'ng tomonda. O tigir yuribdimi desam, ha. Tigir emas, bobur aka, qo'rqib ketdi. Tigir degan so'zni eshitsangiz, qo'rqib ketyapmiz-a o'zi. Darmetga o'xshab kelaveradi-da bobur aka, u ham bor, u tashlanaveradi, pingava chiqib. Yomon qildi hozir. Yomon pingava chiqdi lekin. Doni, siz 50 tonna yük izi ko'tarib men charchab qolyapman. Tashvoring kerak emasmi? To'g'ri ketyapmiz degan umiddaman. To'g'ri ketamiz, to'g'ri ketamiz. To'pa to'g'ri. Siz kartaga qaramay, soatga qarang, soatda yo'q uning koordinatasi. Hop, mana bitta qo'ya, suv. Bu da su oqib ketayotgan joy. Opasno, однако. Hop, ne bo'lsa, u nerede joylashgan bo'lsa.
bize ne bo'lsa bize en iyi gibi barışımız gerekiyor. Kırıkka. En iyi gibi. Siz tutken yol boyla. Ne da dağın uç. 0-15 ne dedim ben? 0-15 20 ne edeceğim. Google itki var. Turup da hocam. 0-15 kırık eken. 0-15 kırık. Nurlar yaman düşerken. Ha, kuyuş nurlarını hep şey okşatken. Sanan akele. Bir nama ulu bir atıp değil mi? Kök. Evet. Oh, gitti. Anam. Apelsin. Apelsin masu. Apelsin yok bu yette. Apelsin. Kaanı. Oldum. Apelsin masu neizvestni plot. Apelsin. Tam apelsin değil. Yep gördün mü apelsin ekendi? Gırt apelsin ekendi. Torketi yapmış degen umut deme. Topu torketi almış. Anu konsolda yoqotamidi. FPS'lar çıkıp koygandı konsolda yoqotardı. Oh, mana bir nima deyapti. Ha, bir nima dedi? Открыт новый диалог. Диалог ochildi. Yana shol darogu. Qanaqa yo'l topdi bu? Qatta bitta yo'l ko'ryapti. Mana. Ha, o. That's it. Ha, ne yo'l bitti? Hiç narsa yo'q. Ani zapisnoy knijka nima deyapti? Asmatere jungle найди крюк deyapti. Mana yo'l, doni yuring. Topdingizmi? Ha, bu yoqda unaqa. Nada dohnut deyapti-da bu chi? Ha, yasash kerak edi bora uy. Bo'ldi, hozir birorta tekis joyda topaylik, yasab tashlaymiz. Ikkita yasab uxlaymiz siraz. Mana bu yoqqa ekan doni. Bu mana u. Bu uje mahat qilishim ham qiyin bo'lib qoldi. Mana mashina doni. Mashina avariya bo'lgan mashina yotibdi chap tarafimizda. O, mashin. O, resurs. Resurs. O, shkalat. O, shkalat olib ketdi ishlaringiz-a? Benzin. Latki baton, öldiz mi doni? Yo'q. Pavuk yuribdi ama. Pavuk? Yo, bile. Batoni chiqarib qo'yadi hozir. Joy topib o'zimizga kelaylik. Tepa gavarit. Yana shol jip. Sen ishonmaysan nima topganimga. Oltin shahar topdingmi? Oltin shahar topdingmi? Yo'q, yo'q. Jipni topdim. U boshqa yurmaydi. Lekin unda ko'p narsa bor ekan. Aldoq, hech narsa yo'q. Sladki batonchik topdim, zakuska topdim bo'ldi. Ha, men qanaqadir walkie-talkie device topdim. Walkie-talkie degani anaqa. Ratsiya degani walkie-talkie. Tak. Doniyor amaki bitta joy topib uxlab olish kerak edi-da. Mana bitta anaqa. Etni udirjivayti deyapti. Понятия не имею. Mana mamtani bochka bor ekan, Bobur aka, yering bochka bor ekan. No. Bu yo'l bilan boraylikchi. Banka bor ekan. You know, there's some useful stuff in it. So it's good news, right? I think so. There's one thing that bothers me though. I found something that looks like a listening device connected to the walkie-talkie. Crazy, right? Tak. Bo'ldimi? Gap tugadimi? Okay. Şey so. Doni joy qilaylik shu yerga bo'lsa ham. Hmm, joy qilish kerak. Mana men yasayapman, siz material olib kelasiz. Taxtalar bor ekan, mana u yuradigan yo'l bor ekan. Oldin uxlaylik. Listya palmi bor ekan, bor ekan. Mana bittasi. Mana listya palmi. Mana ikkinchisi. Chopdingizmi? Men qo'yib turaman. Ha, chopdim.
7'de oldu. Palma daraxtını çapamız. Hayat yaxşı oldu. Çarça вообще tügədi mənik. Mən amtə palma daraxtı var. Zivayt qılıyapdı uje. Yotub qalmayıb. Ol ölüb qalmadı. Ha? Oxuyun, oxuyun, babar ekan, kəlin ha, tayyor bol sizə. Mən sizə ham tayyor qıb qoydum. Mən ekan tayyor bol. Ay, şamallar şimdi zararlı ki babar ekan. Ay gala. Проснуться. 3-те уйгонамыз. А, психиатрия гаттан топалайлы бутты. Так, я тут. Угу. Дони. Макет там психиатрия на топчке. Вот так гулям его, вот ли? Пит, дьяб, ты меня, пит. Пит. Пит, нету там. Ташхари, кой пой, удумай, видишь, лярда, и чип кой, дизь мне. Че. А то ли поп, дьяна, Дони. А то ли там. Психиатрия, это по-моему. Ana, mazak kaldı canka, biçim. Ana kıyam kurup koyupsa, yat ki ana. Ha, kuruş kere onu. Ha, psikiyatriye topiydim dedi siz. Oldu, siz psikiyatriye topiydim. Ne bu, palmadan kuru yapsa ki ana, palma bana bir yerde. Değil mi, anneme varlığına mı kurmadım ben şimdi? Oldu, ben kurup duram, barıken palma. Ne bu? Neizvesni plot, neizvesni plot. Psikiyatriye katta bora kendi mutlaka yakın orada. İki tane aldı halas mı? Durrak. Kupra var şeyde kem psikiyatriye. Tak. Sakiste yani iki de geri. Ha bora mı aldı? Ana koruyor yani psikiyatriye toplamasam. Uklayayım ertele bora dikeyim. Ertele kıtırıp bora. Doğru. Benim şuna kadar böyle yapayım. Ertele kısık. Yaxşı mı ki de böyle yapın Doni? Fakat o siz bilen iki tane palma liste top gelin desem yok toptum bu top gibi. Palma o kelamıyım ben opar. Ozum toptum ozum sizge. Uklaşke cahı yasap duramam. Ben Дони, кровать из листьев готов. И ждет тебя, да? Здраво, пиявка, пиявка. Минус два в здравомыслии. Ваши кшхома, да, ну, гёш ё, мы? Гёш бармен, да? Пшир шири. Пшири, мам, джай, да, мэн. Бите нарса соса бола, дию, гёш, мэн, бэр нарса койса бола, дию. Ё, фагат, анам койса бола, дютке. Утам учб кола, да, лекин, ёгач кери. Мэн, да, бор, укет, вам, мэн. Kelib yog'och tashab uxlaymiz deganingizda tap edi uxlaymiz ikkamiz ham doni. Uxlaymizmi? Salom, salom. Ha, shunda tashib olay yog'och. Nima deysiz? Yog'och tashdim, hozir piyafka ham bor ekan. Qatta piyafka qolib ketdi, qo'limda qolibdi. Ну что, давай, будем спать, нет? Bo'ldi, bo'ldi, yotavering. Ketdi, yotdim. 1 2 3 Ertalab yetti deb turaman. Yomg'ir quyyapti-ku.
Oy, mazı. Yok şansı yok oraya. Yok yok ki. Tak, ben bunu yiyip taşıyayım. Oo, proteinlerim doldu. Soku payı yok abi. Bananlar da açık boğanını cümdayım da ye yoma yo. Top dizmen onu da ne yani fikir yani? Sey greki tribute diye yaptı ya ne da ne indi? Okay. Psikiyatriye de attı indi. Psikiyatriye gireyim. Bekzat salamat bulayım. Bariyam düşün ah kuprovalardım. Olmadı. Ha böyle toptum. Bir talep ki iş ben başka da. Keşkuran kura mıydı? Kırıysa. Bir kim oladı? Top, top indi onu. Hatta o kim oldu? Streamizi görgen ben babur ki. Ha koyul maladez. Kelin. Kim aşırıda türüp ben mi? Taşıyın. Boşlandı. Boşlandı bana koyul. İçemiz. Uzumuz pişirirken avukatını uzumuz içemiz. O? Ha yine yürüp lan o. Ana haber iken. Batça. Tursi iki yemeği ki büyükse ham bolar oğul boladı. Uyat bolmaz değil mi? Uyat bolmaz oğul. Vay vay kuzlarım. Yo. Kayfuşa başlandı. Ano. Yorulu kasali bor odam mazza qiladi lekin borib degan. Ha, epilepsiya ding. Shunaqa mazza qiladi lekin bor. Ey, qo'l chiqadi. Ha, ursa bo'ladi. Uy, uy. Qo'rqib ketdim borib, tosh paydo bo'lsa. Uf. Hozir Green Hill o'ynasam bor. Ular uchdimi sizda? Ha, hozir ko'rasizmi bo'ladi hozir. Papagaylar uchdi. Ha, bu yog'ani o'yin bo'lib ketdi-yu, nima edi? Vaqtni to'xtatadigan o'yin bor edi-yu. Tushib ketdi. Remedy-niki. Tushib ketdingizmi siz o'sha yerdan? Tepadan tushib ketdim, ha. Voy. Men o'tdim. Ishingiz joyda paydo bo'ldingizmi, ana avatarda? Yo'q, hozir yana tosh chiqar ekan bir joyda. Ha, ha, undan keyin qanday balinsada paydo bo'ldim. Ha, tushib ketdim o'zi. Azam tushib ketdingizmi? O'zi tushib ketar ekan ssenariy bo'yicha. Ha, o'zim tushib ketdim. Laxan o'lsa bo'ladi. Salom, salom. Avatardan paydo bo'ldi yana Pandoradan. Ha, o'sha yerda. Yorug'ligini. Konteyner bor, qarochi, eshik bor. U. Sizda oldiroqda ketyapti ekan-da, bo'lmasa. Hammasini o'qaymiz. Ovozni qaranglar. Как будто o'zim xonadagi eshik ochilgandek bo'ldi. Men ofisim. Bu glutsinogenli griblar degandan keyin shunaqa bo'ladi-da. Mazza. Eşikke şekilliğe kegin. Oğuz da hepsi dahşat kılıç. Kim navuşniyinde körekken bu siz bilene. They only care about themselves until tragedy strikes. People just don't care. Salam salam Said Bey. It wasn't any different this time. No one took an interest in them. Unless there was some money to be made. Kitob yozgan ekan-da bu. Qanaqadir. Ana anu to'g'risida gapiryapti. Spirits of Amazonia deb keyingi obnovleniya to'g'risida ham kitob yotibdi, ko'rdingizmi? Ha. Kech qolmadimmi? Kech qolgan bo'lsam zo'r. Bo'ldi, Rasul bemalol. Rasuljon. Maybe you're right. Maybe I should have just given up.
Akela keyingi streamda zor oyun var, xudo xolasi yangi oyun, shuni o'ynaymiz. What happened? Why are you here? Abro, rahmat katta. I know what drove us. Nima bu turibdi bu yerda? Pasreda buniki nega to'lkadilar? Yaxshi sotgan, qo'rqitishmas. If not for me, you wouldn't have to go back to the jungle. Horror oyun bo'lib ketdimi, Doni? Gapirma. Mia. Ay. Mia. Ey. Bro, Abrorman. Ahror dedim u, Abror dedim mi? Sorry. Sorry, Ahror. Agar Abror degan bo'lsam, sorry. Yeah, how are you feeling? It's been days. Doni haligi joydan chiqdim men. Ha, mana o'sha orqangizdaman. Tok. Ti, pogovorit. Mia, kak tebe chustvuyes? Probably just tired. Suv ichvoling, mana bittagidan olamiz ishlar. I just remembered that time when we flew out for the weekend to the Bahamas. Do you remember? Avaling. Endi qatga ekan. Sure I do. How could I forget? Исследовать территорию. Обгоревшей части карты. Найти помощь ekan. Карта не yonib ketgan tarafini qidiringlar deyapti, исследовать qilgan deyapti. Карта yonib ketgan taraf. Yeah. Orqaga yurishimiz kerak bu yerda, mana bu. Robotga. Sahra intiqilib bugunga yetdimikin, Doni? Ha. Don't say that. Don't give up. Ha, sahra intiqilib. Stay focused. Everything will be fine. Boshdan qilaylik. You see. Ha, o'zi sahra intiqib chiqsak bo'ldi-yu, to'g'rimi? Mhm. Uyimizdan chiqadi-yu keyingi safar. Sahra intiqib nima? Aktiv emas, to'xtang. Balkim uy oldida bo'lar faqat. Yo'g'e. Uyga haydeng bo'lmasa ketdik uyga. Nimasi qurib olaylik? Bariyam to'g'ri yurishimiz kerak. To'g'ri. Sekund to'g'rib qo'yamiz u, deng. Mana. Keyin Is that Balka? Naryoqda hamma narsani isteydib chiqmaydi, bilasizmi? Hali ko'p narsa bor isteydib qiladigan yo'qda. Balkani quring, qo'ying antga. Palkam yo'q. Nima bo'ldi? Palkam yo'q. Then why don't you just do it? Palka. You won't get back to me, and all I want is for you to be safe. Whatever it is, Mia, please tell me. Jabbar Berganov. Valaykum assalam, men yaxshi, rahmat. If you can't make it, neither can I. Fizikski yana o'ynashni iloji yo'q, Abdulloh, chunki uje men kompyuterda ko'p o'tirsam belim og'riyapti, doktor ko'p o'tirmang degan, uje 3 soatdan beri o'tiribman. Ha, vaqt kichkina palkami? Nima deysiz? Vaqt kichkina palkami deyman. Ola, davis futbolda tashiman. Ha, uzun palka yana gani. Uzun palka bitta yotuvda o'shda. Kitam o kere ya da sen iki alsın. Şu da geri. Şu da mı böyle abi yani? Bir de taraf çursam mı? Ne abarıp koyup durayım ama bir tane. Bağır mı yine bitti? Yine bitti kere ya. Ya bu yerde yok mu? Ha buldu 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 iken. Buldu mu? Ha. Buldu. Kaçı biriydi? Kaçı? Palma mı ne miydi? Üçte yetme yaptı. Halas palma. Anam aldı bu arada. Çap yapsın mı? Ha. Böldü. Ama yo, sveji sahrayın tolamız eke. Сохранил игру. Выйти. Сохраните, выйти. Dostlar, gördüler. Oyun вообще четкий.